Assalomu alaykum hurmatli akalar, opalar, tog'alar, ammalar, xullas barcha kattalar. Assalomu alaykum mushuklar, mushkoylar va nina qochib ketgan sichqonlar. Demasa-da. Bugun menga nima haqida gapirib berasiz? Bilasanmi, Baraqvoy, bugun men senga orzular futbol jamoasi haqida gapirib beraman. Vay, orzular futbol jamoasi? Nega u jamoaning nomi orzular? Bu jamoaning nomi bundayligiga sabab, Baraqvoy. Bu jamoa futbol o'ynashni emas, jahon chempionatiga chiqishni orzu qilar ekan. Jahon chempionatiga chiqishni orzu qilishmasin? Baraqvoy, orzuga ayb yo'q. Ushbu safar menga mana shu jamoa haqida gapirib bering. Xo'p, Baraqvoy, mana shu jamoa haqida senga gapirsam, mana misol uchun uning darvozabonini olaylik. Bu jamoaning darvozabonini qo'llari uzun ekan. Qo'llarini qayerga uzatsa yetar ekan. Voy, darvozani 9 ligiga ham yetarkanmi? Yo'q, Baraqvoy, sen meni tushunmading. Uni hamma yerda tanish bilishlari bor ekan. Shuncha qo'llari uzun ekan. Shunaqa. Mana misol uchun, Baraqvoy, ularning himoyachilari haqida senga gapiradigan bo'lsam. U jamoaning himoyachilari juda ham mehmondo'st ekan. Raqib hujumchilari kelgan payt qo'llarini ko'ksilariga qo'yib, "Kelinglar, kelinglar, xush kelibsizlar" deb kutib olishar ekan. Ular gollarni urib qaytib chiqib ketayotgan paytda esa yana "Kelinglar" deyishar ekan. Ajoyib ekan, Baraqvoy. Bilasanmi, Baraqvoy, u jamoaning yarim himoyachilari butun jamoani orqasidan ergashtira bilar ekan. Qayerga ergashtirar ekan? Hujumgami? Yo'q. Himoyagami? Yo'q. Unda qayerga? Klubga, choyxonaga, diskotekalarga ergashtirar ekan. Shunaqa. Aytgancha bilasanmi? Ochqilarmi? Ularni 11-chi raqamli ajoyib hujumchisi bor ekan. Uni bo'ylari baland, gavdasi raso, tekis ekan. Shuning uchun muxlislar unga yangi bir laqab o'ylab topishibdi. Qanday laqab? Uni muxlislar taxta deb chaqirishar ekan. Shunaqa. Voy, ajoyib ekan. Semiz tog'a, mana shu kuchli jamoaning murabbiyi kim ekan? Baraqvoy, ularni murabbiyi kechasiyu kunduzi izlanishda ekan. U kechasiyu kunduzi muxlislarni navbatdagi mag'lubiyatlarga ko'niktirish uchun yangi-yangi taktik bahonalar o'ylab topar ekan. Bir kuni bu orzular futbol jamoasi jahon chempionati yo'lida forslarga qarshi maydonga tushibdi. O'ynashibdimi? Yo'q, Baraqvoy. Faqatgina maydonga tushibdi. O'ynash ularda esida yo'q ekan. Chunki ular faqatgina orzu qilishni bilishadi. Ha, Baraqvoy. Bu jamoa jahon chempionatiga chiqqan ekanmi? Bu jamoani jahon chempionatiga chiqqanini ajdodlarimiz ko'rishmagan. Endi endi chiqisharmikin? Baraqvoy, bu kunlarni sen bilan biz ko'rmasak kerak. Yana bilmadim. Chunki u jamoa faqat orzu qilishni biladi. Jahon chempionatiga chiqish yo'lida futbol o'ynashni emas. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli ijodkorlar. Va alaykum assalom. Bugungi
ajoyib ijodiy kunduzimizga xush kelibsizlar. Qarang, bahavo joylar, to'g'rimi? Ijod qiladigan joylar. Menimcha barchamiz bugungi ijod jarayoniga qaynab toshib, o'zimizning she'rlarimiz bilan, ajoyib ijod namunalarimiz bilan tashrif buyurganmiz, to'g'rimi? Albatta. Xuddi shunday, xuddi shunday. Shu sababli mana o'ylashim bo'yicha bugungi jarayonimiz juda qiziq o'tadi. Qizig'in o'tadi. Bugun kelinglar, birinchi bo'lib navbatimizni ajoyib ijodkorimiz, ijodkor singlimiz Madina Daryoga bersak. Daryo. Daryo. Boshlaychi? Ha, boshlang. Bu she'rim to'rtligim. Ba'zi bir odamlar bor, o'zini boyligini ko'z-ko'z qilishni yaxshi ko'radi-da. Ha, ha, ha. Lekin aslida unday emas. Ha. Shu ba'zi bir odamlarga boshlab bir she'r to'rtlik yozdim. Qani, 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 qani. Bemalol. Soxta boyvachcha. Voh, nomni qarang. Odamlar bor Turkiyada dam olar. Kamiga kelib salondan Captiva olar. Gazdan, svetdan uyiga odam kelsa, pulim yo'q deb mahallaga jar solar. Shunaqa insonlar ham bor. Bor, bor, bor. Kamiga anu mahalladan ma'lumotnoma olishadi bunaqa insonlar bor. Kam ta'minlangan. Bor, bor, bor. Oldi eshigiga qulib inib, orqa eshigidan kirib chiqqanlar bor. Bor, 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 bor. Yaxshi dolzarb mavzu bu. Qani endi navbatimizni ajoyib ijodkor ukamiz Rayim qalam qoshga beramiz. Qani marhamat. Soqollaringizdan siz. Rahmat, rahmat. Rahmat. Men shu desanglar ko'plab qizlarimizni ko'rdim, o'qishlarga bordim, kuzatdim. Shu ayollarimizni, ayniqsa mana shu hozirgi yosh qizlarimizni ko'rib, qo'limga qalam oldim. Ba'zi qizlar, ba'zi bir qizlarimizga albatta. Ruxsat bersanglar o'qib bersam. Qani, qani marhamat. Meni yubka kiyganingga dadang innamadimi? Shomda ko'chaga chiqsang, enang so'ramadimi? Yigitlar uylanishga sendayin qiz o'ramas. 35 ga chiqsang ham sovchi seni so'ramas. She'rni qarang. Ajoyib she'r. Urmano. Ajoyib to'rtlik. Urmano. Qaniydi. Eshitib o'zlariga kerakli xulosalarni chiqazib olishdi. Bizni qizlarimiz. Rahmat. Rahmat sizga kattakon. Endi navbatingizlar bilan men o'zimni bir ajoyib to'rtligimni o'qib bersam, qana. Mazza qilaylik. Hozir mana Rayim qalam qosh qizlar haqida gapirdilar. Men ba'zi bir yigitlarimiz haqida to'rtlik yozdim. Shu to'rtligimni o'qib bermoqchiman. Qani, qani. Ismi jismiga monandlar haqida. Qani. Qo'lida puli ko'p, tili uzun yigitlar. Har kun sartaroshda sochi uzun yigitlar, shimlari tor yopishgan, qomatlari kelishgan, cho'ntagida puli bor o'zi Alfons yigitlar. Ajoyib, ajoyib, ajoyib. Rahmat. Yashang, yashang. Rahmat. Bor. Bor bunday yigitlar. Bor, bor. Iroyim kamayaversin shunday. Uyalishsin, uyalishsin. Mana shu she'rlaringizni eshitib uyalishsin. Endi azizlar, bilasizmi? Men hozir navbatni men u kishini fanatlariman, bilasizlar. To'g'rimi? Bilaman. Yana bir marta eslatmoqchiman, fanatlariman. Shu sababli ajoyib ijodkorimiz Munojat Totliga bermoqchiman. Qani Totli? Rahmat, rahmat. Juda meni maqtab yubordinglar. Boshqachasini sizlarga bugun aytib beraman. Qani? Ko'yni ochiq. Yuragi ochiq. Qo'shdim haqida. Lekin eshiklari doim yopiq. Ha, chinarli. Qani? Bir qo'shnim bor edi. Ajab, ajab. Uning ismi chiroyli, Mama Rajab. Narsa so'rab chiqqanda orinmasdan berar edim. Qaytarishga kelganda orqasidan yurar edim. Tisha, bolta, ketmonlarim unikida yo'qoldi. Qani? Qaytar deb so'rasam, loftdan rosa oldi. Ustidan yozay desam, tanishlari ko'p ekan. Urug'imni olib qo'ydi. Hovli to'la o't ekan. Muajjab! Bunaqa qo'shnilar bor. Lekin birovni narsasini oldimi?
qaytarib berish lozim. Yashang. Mana shu mayirlik, xorlik keltiradi. To'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Yashang, azizlar. Mana bugungi kunduzimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Shu sababli sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Sizlarga mana shu ijod namunalaringiz uchun tashakkurlar deb qolaman. Sog' bo'linglar. Yana mana shu ajoyib joylarda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Hozir g'alaba o'zgarib ketyapti baribir, boru yoqib. To'g'ri, mana misol uchun da bir o'ylab qolamanda, hozirgi erkaklar ham o'zgarib ketyapti. Oldinlari boshqacha edi. Ha, to'g'ri. Mana qaradi. Ha, oldinlari erkaklar gapiga javob berardi. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Hozirgi kunda men hayronmanda, ba'zi bir erkaklar telefoniga ham javob bermayapti. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Bilesanmi orib, shu oldingi yigitlari ketidan qizlar yugurardi. Ha, mana bittasi menmi. Ha, hozirgi shu ba'zi bir erkaklarning ketidan o'ziga o'xshagan erkaklar yuguribdi. Mana bunaqa ham bor. Yo'qi, bilasanmi? Hoy, oldingi erkaklar xotiniga etganini qildirardi. Hozirgi ba'zi erkaklar qiyanini hammaga yetib yuribdi-da. Bunaqa oila ishlarini tashqariga olib chiqish kerak. To'g'ri, to'g'ri. Bilasanmi? Ha. Oldingi erkaklar shu tortishib qolsa, tortishib qolsa, yuzma yuz chiqardi. To'g'ri. Hozir o'g'liman o'zgarib ketdi. Ha. Agar bitta tortishib qolsin, yuzga yuz chiqyapti. To'g'ri. To'g'ri. Ya bo'lmasa yuzga yuz chiqmasa yuzma yuz yotishyapti. Diyam bo'pti-da. Yo'qi, bilasanmi? Ha. Mana oldingi erkaklar vatan uchun futbol o'ynardi. Hozirchi hozir. Hozir nima? Pul uchun o'ynashyapti. Ya pul uchun o'ynasa mayli. Umuman o'ynamayapti hozir. Shu ota agar bilsa oldingi erkaklarchi shu ro'zg'or tebratardi. Bola. Hozirgi erkaklar, hozirgi erkaklar. Ba'zi bir erkaklar shu uyda beshi tebratardi. Bola, uydan chiqmay o'tiraveradi. Xotin ishlaydi-da. Yo'qi, bilasanmi? Xo'sh. Oldingi erkaklar begona ayolga qaramasdi. Hozirgi ba'zi bir erkaklar o'zini ayoliga ham qaramaydi. Oilasiga ham qaramaydi. U ham mayli bosar tusarini bilmay, orqa oldiga qaramaydigan erkak. To'g'ri, to'g'ri. Shu deyasanmi yana nima? Oldingi erkaklar bitta ishni boshladimi? Orqaga qaytmasdi. Hozirgilar ham shu. Mana futbolchilarimizni qaragin. Hujumni boshlaydi, lekin orqaga qaytmaydi. Reaktor. O'xshaganlari bor, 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 bor. Ey, o'rta yoqib. Bilasanmi? Mana oldingilar, oldingi erkaklar. Uylanishdan oldin 3ta sinovdan o'tardi, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. O'tin yorardi. Yorardi. Yer chopardi. Keyin armiyaga borib kelgan bo'lish kerak. To'g'ri, bo'lsa qizim bermasdi-da. To'g'ri. Hozirgilachi mana hozirgilar, tushundingmi? Hozirgilar ham 3ta sinovdan o'tyapti, o'rta. Yo'q-a? Ha? Qanaqa sinov? Birinchisi doktordan o'tyapti. Ha? Ikkinchisi-chi? Bo'ldi, o'rta. Ko'pchilikchi bittasini o'ziga qilyapti, o'rta. Yo'q-a? Ha? Qarata lekin. Bilasanmi, Yoqub, o'rta? Mana hozirgi, men tushunmayman-da. Ismlarni ham noto'g'ri qo'yishadi hozir. Nahash? Qara, ba'zi bir yigitlarni ismi jismiga mos emas. Masalan? Mana misol uchun, anu qo'shnim Nodir bor-ku, bilasanmi? Choyxonachi. Ha. Xo'sh. O'shani o'g'li bor. Ismi Jasur. Xo'sh. Lekin xotinidan qo'rqadi. Mos emas-ku, qara. To'g'ri, to'g'ri. Bilasanmi, orib? Hozir kunda ham mard erkaklar bor. Ha, tegida yaxshi mashinasi bor, xudoga shukr. Toparman, tutarman,
ayolini ham, rozg'ori ham, bo'lchaqasini ham eplab qo'ygan. Xudoga shukr, uylari chiroyli, yaxshi pul topadi, xudoga shukr. Bor shunaqalari ham. Bo'ldi da endi, yoqib. Nabaringni maqtay urasanmi? Bo'ldi da. Ay, ne yaxshi, ne yaxshi dedi, o'rab. Maqtay urakandi. Ha.